Ko'rayotganinglar Şinjan Uyg'ur Abdunum rayonluq Adabiyot san'atchilar birlashmasi Al Nag'michilar jamiyati bosh bo'lib tashkillangan Şinjan Paridio xalqaro savdo cheklik shirkati tajdorlikni ustiga olgan Şinjan Faxriy savdo cheklik shirkati alohida hamkorlashgan Toshqin guruhi alohida qo'llagan Paridio milliard kulki sahnasi 8. ayvanchada biz set sumumuzni 200 ming so'mda oshirib yetamiz. Bizga 2 mashin berdi. Ayaqda yani 7% var. Meni quravimba mashinam yo'q mezgil. Ko'ydim jumo ilqi Rustam kamga. Voy jinim aka 100% qilaylik bu ishni. Oxirini o'qima. Men xiyolimdagi mashina haydab jag'saylar kelib bo'ldim men. Arzu qilsam va. Ening kayindan 1 yilni oxirvanchaq biz nega gapirdi? Ishkir o'liklar gapirib, zavotlan seyrat qildi. Qanday dedi? Aka qo'lingni bilma 5 ming so'm chiqirma aka, gap yo'q. Әмсе 5 мing so'm pulingni tayaqil, ata soat 10da Jag'sa Gulxon ushirishimiz, shakirib shirkatga pulni beramiz, anskan qarmayga berib, qarmayni vakolat solimizda. Ajad shirkat berkatni ichib, iglik degan tiklab, o't chiqirib yetimiz dedim. Ma'qul aka deb, direk deb, azroq mangan ekan. To'xta, uchirib yetayman. O shunda yushirdik bu. To'q, uy kelib, azroq tayyorligimni qilib, hamda iglik tiklaydigan qarmayga mangman-ku. 5 ming so'm pulimni dadamlarga yaqamayli yanchiq sedib mansam dadam nega dedi. Dada iglik tiklab. Qayerga dedi? Qarmayga. Iglik tiklamsa dedi. Tiklab bo'ldik. Iglik qo'ymagan nisbatan. Kim biladi? Rustam kamishimiz berib dada, voy bu jiqjaraysan sen severin yetmaydi bunun uchun. Bo'ldi dada. Bo'l apa qo'sh bo'ldi men opam. Balaman to'g'ashdan bir ikkini evag'ini hamsa yo'lga dedi. Voy bu taladan nan tep ketgan odam uydan nan tepman apa bu qo'ygina bo'ldi. Dehşet aksa cuma men. Gulxonga chiqdim, Rustam keldi, ikkimiz g'uljiga kirdik. Hozirgacha aniq yodimda. Pochta bankisida bir banki var, g'uljitga bedivozirda. Aşağı keldik, shunlarni bu shirkatga telefon urib, "Ben kan numarini aytib beraman, 10 ming so'm pulni uringlar" dedi. Urdi. Qo'lni berdim, tiqdi, hoplik kirib ketdi bu pulni. Ay, bir chata hop qolmas deb yana qo'qima, jiq pul 5 ming so'mga. Ya Rustam aka, o'sha ishdan bir masal chiqib qolmasam, kitobni ichiblar, ketib bitaya. Napoleon Hill nim dedi efta. Ikkilangan odam menga qalb qilamaydi dedi. Astaqli gaplarni qildi bu. Shunlar ha bo'ldi. Depla qatnashib berib, ayirib alqa avtobus biletini elib, mangdigan bo'lib ketib boramiz. Sotgan ketaylar. O qarmayga berib, naning dukunni ochimiz. Nənin şirketini qilimiz, nimi yeyimiz, nədi yetib qopimiz deganni tımaqçilik o'ylab qo'ymabdim degan men. Shunlar alqi daşçı qatnashga bordik, avtobus bilet 150 so'mga, mening qishimda 350 so'm pul bor, 150 so'mga biletni oldik, 200 so'm pul yenimda qoldi. Buning qishida shu 150 so'mdan boshqa ortiq tiyimi yo'q nimiga degan bu. Bu biletni gansajisa bo'ldi. Avtobusga tushiblar ketib boramiz, ammo o'chaqga hisiyatim kamigan xiyollar kelib ketayotgan qo'y, qarmay uylik tiklab mangdiqda biz. Avtobus shu bayandaylardan, yengyalardan o'tib, go'zigo yomon chiroyli ashadim, o ketib qolgan chaqda yetib xiyolga tushdim men. Yey. Qarmayga bossam iglik dedi. Ha, shiqini ko'tiraman, mey bo'lib ketgan iglik. Oy, endi baxtning ichida ro'zaxon. Ben uyga berib shirkat ochimiz dedim, shirkat ochgan ekan. Meni ro'zaxon demdi, ya ro'zaxon jingli demdi. Avshta xiyol qildim, Rustam mediyatida. Jingli da qanchasima? Ya Rustam aka, shirkat ochgan aka meni ro'zaxon demdi, ro'zaxon jingli demdi. Voy, ro'zung sen, ro'zung. Ro'zung o'lsan. Ro'zung o'lsa, men Rustamga aytdim, ro'zung o'lma. Xiyol qilatamsan dedi. Ha, xiyol qildim. Qilib mushtaq mana. Napoleon Hill nim dedi? Odamning qalisiga bayliq, yarasi bayliq deyjiq dedi. Qilib. Rahmat. Xiyol deganni qilib ketib borman. Do'q o'ylimdiga o'rindiqlarda o'tirib ketsam. Katiplerim kirip, Rozan, çay içeceğimsiz, kahve içeceğimsiz.
Bo'ldi, choy ichay. Choylarni quyib, putlarimga to'kib olsa. Ro'zon xapaman putingiz choy to'kdim. Ha, bo'ldi, ishdan bo'lmaydi desam. "Voy, bizning ro'zon deyishadi kimdir?" deb ketdi. Ya Rustam aka, men yaqinda aylandigan o'rindiqda o'tirmanman o'sha yoqda. Voy, aylandigan, menda aylanmaysan, mushtoq aylandiganda o'tirsan sen. Voyda karvatni o'xshab turmasan mushtoqchi. Voy, qiliba. Az meni ishxonamga kirsang, eshikdan chekib kir, juma. Saqam, sening ishxonaga kirishdan hojat yo'q. Mening ishxonamda bir kompyuter, sening oldingda bir kompyuter, bir knopka. Nima biz qo'ysanglar, ekranda men chiqmay qara. Rustam aka desang, men chiqmay. Moshundaq mangadi bu. Globuslar olib kelsa, ayaqda bayroqlar, yo'lbosning terileri esib qo'ygan. Yo, bu şirketning bizga 2 mashin beramiz deydi o. Bu Rustam akamning pravi yo'q. 2 mashinga moy qo'yib jirchi, qimmatroq birli mashin qisaqli bo'ldi ekan-ku. 2 mashin kim aydaydi mendan boshqa? Ya Rustam aka. Ha, kitap o'qiyapti o. Ya 2 mashin bersa davatman aka. O sende prav yo'q, o 2 mashin aytganda qimmat qilib 1 mashin aytsak bo'lmadimi aka? Saqam, dehshat men naq qalanchlaytgan seninki. Napoleon Hill nima dedi? Tapqan puldan tijgan pul ulug' pul dedi. Mana. Bu sen haydaysan men nima ish qilmayman. Sen bunday haydab yursa bo'ldi. Bak mashina haydab dadamlarni oldiga o'tag'izib, qanday qildik-ya dada igilik degan. Mana tikildim deb ketib bermay xayolimda. İkimiz zoom bo'lib oldik-da, men uni Ruzon deyman, u meni Rozon deydi. Va Abduzni bo'ppat bizga so'xallar chiqardi. Ha, Ruzon, chin. Ya, Rozon siz men. Sizlab bir-birimizni juma. Abduzliklar hayron qoldi. İşte zoom bilan mengibdimiz juma. Hayron qoldik-a. Yaman aqsa. Kech soat 2da bu Abduz Qarmayga keldi. Kelib shuni bilan bir yo'lni bo'ydi. To'xtab, endi boshlandi bu hikoyachi. Ko'gilik endi boshlandi. Abduzdan kech soat 2da Qarmayga keldik. Sadan ketaylar, men tez anglab turinglar. Şuna o Qarmayliklarga qara, uning ichidagilar Abduzdan tushib chamadonlarni so'rab g'aqirtib ketdi. Birlari ashaydan tashiylarni bo'labli ketdi. Abduz mu ketdi? Bu 2 zo'n bir chiraqning tugidili qoldi qara. İnsonni tonimaymiz Qarmayda. Shundan men sal umcharashga boshladim. Ne görmüş Rustam aka? Ne görmüş? Deydi bu. Oy, qine bizning şirketler. Bunda çaylan katıplana şey qışqıl bo'lmadi. Onu men xiyol qil dedim seni. O xiyol o endi tiklaymiz onu. Oy, endi ko'rmankanda. Qanday qilmasam, jira bir yataq barayli deb bir yataq berib, ishki zo'n petimizdan tushmidik yana. Ha, zo'n bo'ldi. Kirdik shundan bir o yataq 150 so'mga. 200 so'm pul qoldi-ku menda. Ba'dam 150 so'm yataqni ochdi. 50 so'mni zaklatga tutib oldik-a. Ha, nima zo'n deblar. Zo'n bizdekcha. 2 koni berdi. Ikkimiz bir yataq kiriblar. Qo'saq osh. Ya aka, qo'saq yemayishga biz shu o'ljud yegan tomoq bilan-da. May hikoyada tomoqni yeb yamanchi bo'lib ketdi. Aka, qo'saqni to'yg'izib olaylik desam. Napoleon Hill nima dedi? Yataq qo'saq, keta qo'saq dedi. Üstüm olmaydı oldu. Aşağısan şaşırttı, direkt oldu. Anne, Napoleon Hill diyen ki yaman bir uluk adam da bile yaman çoğun görüp olmayken de. Buldu da şundan. Kirip yit kaldık. Et diyen seher saat. Oltıdıl kopaptı bu. Ben 9'lar 8'ler çıplak ondan. Kitap diyen o kadar. Ya Rozon. Kopa dedi. Oy nime oy bu bir de yataylasam. Napoleon Hill nima dedi emas adamga? Sen qo'pqan qushqash bir taldan ushqaydi dedi. O bitirem ha. Voy, o'z ko'zimiz yop chiqdik. 7lar bilan chiqib. Nima ish qilmaysan, bozor kuzimiz dedi-da, o shirkatga tilib ursak, molni bir haftadan keyin sep beramiz dedi. Pulni urib atdik.
Ya baza küzese küzdeyle avul bir qo'san to'yg'izib küzdeyle akada bir naştıxan kirib, manta aytgancha bir bilan qilib, 50 so'm pul qoldi-ku yataqni qaytarib aytgan keyin bizga bergan ilqi. Zakalatdan. 20 so'mga naştı paştın qilib, 30 so'mi qoldi-da, naştdan tugatib, baza küzdimiz deb 10 tim pul yo'q beshkimizda shu 30 so'mdan boshqa. Başlamada küçük dükkanlarını küzettik. Doğru dükkan, yemek içmek dükkan. Köyüm bu ay zega Allah'ı kırdı kara baza küstü. Bu bizgi düşemdi o yine o. Kaç dişi dükkanlar niye küstü bu? Aka 10 tim pul yok. Bunda bizgi çüdüğün bir elden küsteyle baza küstesek masam. Çok hayal kıl. Ay, kitabı eyle bir gepten koydum aga. Saat 1 oldu. Kosak yana açıtke kara. Aka kosak hemen içip gitti birinin yeyle saat 1 oldu desem. Jire. Sen çıdamaysan ki ameliyat özüm üleyde kaldı mı?